Nechi? 2010 aka. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Metallica Sweetda Matiz. Metallica Sweet, orqa oldi butun. Oxirini 36 dedi. Tangaz qo'yilgan. Sizni obunachilaringiz kelsa, ishga bo'lsa beraveraman deyaptilar. Rul o'zgargan. Probegi 285 ming. Obunachilar kelsa, o'zi 41 aytyapti ekan, 35 million so'mga beraveradi. Bor ekan, gazi ham bor ekan. Benzin ham. Aksiya bilan bor. Benzinda beradi. Benzin kecha metan qo'ydirdim aka. Benzinda eriydi o'zi. Bu 35 oxirini 39 ham bera olaverasiz. Aka 35 oxiri. Aytdim, 36 30 bozorga nazar chiqqan. 5 millionga beraveradi. Telefon kelishadi aka. Bir oylar bo'lsa, bank bo'ladi, 11 million bo'lsa bank bo'laveradi aka. Bank qilmasa 15-20 million pul chiqib qoldi aka, shuni 2 oyga to'g'rilab berib qolgan. Bo'ldi, kelishadi. Telefon raqam 91lik 91lik telefon raqam 32 32 92 92 92. Bemalol akamiz bilan savdolashamiz. Nexia birchi? Bu 2003 aka bu. Buni ham motor berib chiqmasa yo'q aka. Kraskasi 40% yorug' aka mana. Xo'p, Kraskasi 40%. 2003. Benzinga metanga beradi. Benzinga ham, metanga ham yurar ekan. Metanda ham ketaveradi. Holati, kraskalari 40% kraskada. Xo'p, konstrument motorda metan gazlar qo'yilgan. Udarlari yo'q deysiz. Ha, so'ylab. Yo'q, motor faqat salonga sal mehr berib bo'ldi. Salonga mehr berar ekan. Narxi? Nexia 1 so'raganlarga. Ulxon tog'a kanali YouTube'ga kirib yozasiz. Videoni yotib olib ko'raverasiz, kofe choyda damlab bemalol. Qanaqa mashina kerak bo'lsa topib olaverasiz. Video bo'lmasa. Qaysilar? Ularni ham olamiz, bo'ldi, bo'ldi. Aytsanglar olamiz-da, aytmasalar qanday olamiz? Laboda katta bu aka, laboda. Ko'raverasizlar. Mana aziz do'stlar. Xo'p, narxi necha bo'ldi desak? 36 da kanalsiz 32 beraveramiz aka. 36 kanalimdan chiqsa 32 ga beraverasiz. Ulxon tog'a kanalidan deb telefon qilsa, xudo xohlasa 32 million so'mga beraveramiz. Bunda ham variant shu Bo'lar, 15 million kelishamiz puli bo'lsa, aka. uni kelishamiz. Ha? Sumka bo'lgan, 400 sumka bo'lgan. Sumka bo'lgan ekan. Xullas, telefon qilaverasizlar. Nomer shu 91lik 32 92 92 92 92. Aloqaga chiqaverasizlar. Milliondagi 2 oyga to'g'rilab beraman, 3 oyga desa Ya 30 dan sal baland turadi. 30 telefon qilsa kelishamiz aka. Ha, 30 ga qo'shsinmi? Ha, ya 30 ga sal qo'shiladi aka, 30 o'zida bitmaydi. Bir 2 oyda to'lab bersa bo'lmaymi? 30ga bitmas ekan. Aytdim, 32 bo'lsa 2 ga bo'lib beraveraman dedim. Ha. Ha, Agar narx bo'lsa 30 dan bir nima qo'shib kelishamiz. 30ga bir nima qilib qo'shiladi. 91lik. 3 2. Beradi. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Ta labochi akalar, labosi bor ekan. Kimida buni egasi qo'yamiz? Ayting-da buni anosini. Informatsiyasini ayting-da buni. 2007 yili. Yil Hafel. Hafil? Ha. Oldini ham bitta oching. Labo Hafil degani-da. Xariski labochi. Nima bu? Ichiga ko'kkilanka tiqib qo'ysin, nima bunday uni suyut? Ha, shunday taxlanganda. O, onasini yesin, shunday taxlangan. Ha. Oq lampochka qo'yilgan. Oq lampa. Oq lampochka? Hmm. Nima uni ichida hech bola yo'q? Nimada yuradi u? Elektromobil. Elektromobilmi bu? Bez motor. Yaxshi. Motorlari Endi kraska bo'lsa kerak. Kraska yo'q. Yo'qmi? Shu endi pul toparda bu. Sen bitta ro'zg'orni obod qiladi, to'g'rimi? Motori bez nomer. Motori bez nomer ekan. Qancha oladi yuk? 2 tonna 200 gacha olganman. 2 tonna 1 tonna 800 yozgan bunga. 1 tonna 800 yozgan. Dokumenti. Yaxshi. Metan dedingizmi? Metan benzin. Metan benzin. Motor bez nomer. Lubay motor qo'ysangiz bo'ladi. Lubay motor qo'ysa bo'ladi. Tentgacha dokument qilganman. Ha, tentgacha dokumentlari bor. Narxini ayting eng qiziq. Narxini 60 million deyapman. So'rashib 47 milliongacha qilishdi. 47 qildi. Bozordanmi? Dedim. Bermadingiz. Yo'q. 47 million 50 dan osti beraman dedim. 50 dan oshsa beraman debdi. Xudo xohlasa telefon qilasizlar, nomeringizni ayting, keyin gaplashib olaverasizlar. 99lik 253 253 19 18. 19 18. Qayerda mashinasi? Qarshi. Qarshi shahar. Aloqaga chiqaverasizlar. Labo so'raganlar uchun bitta labo qo'yib ketdik. Необычный. Labodan katta ekan. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Xo'p, aziz obunachilar, videoni davom ettiramiz. Nexia 3 yangi avtomobil. Metan gazlarda bir kurik yurgan ekan. Bu avtomat korobkali 8 diskalari bilan Nexia 3 so'raganlar uchun. Ko'ringlarchi. Qiziqqanlar bo'lsa. Orqadan ko'rinishlari. Metan gaz bor ekan. Bunaqasi bilan navbat ключ. So'raveramiz. 100 ga nasib bo'lsa 19 Nexia tushib beraveramiz narxiga. 100 emas, naqdga bir 98 97 larga ham beraveradi. 95 ga ham beraveramiz. 95 ga ham so'rasa. Bizlar ham Kelishaylik aka. 100 Ya endi biz obunachilar tomon bo'lamizda. Endi siz o'zingiz tomoniga aytasiz, biz bu tomon. Bizlarni ham urushadida savdo qilinglar deydi. Mayli, mayli. 95 ga bo'lmaydimi? Yo'q. To'g'ri kelmaydimi? Aka, sizlar nomlaridan kelsa kelishtirib yaxshi narxlar qilib beramiz. Ana bo'lmasa. Ilhom aka. Ilhom tog'a kanalidan kelasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, Lastini qo'yaylik, keyin oxirida nomer qo'yamiz, a? 3 ta ekan u. Lastini yili nechi? Lacetti 12 2012. 102 nomerlarda 2012. Xo'p, Lacetti so'raganlar. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu yondan ko'rinishlari. Motor 80 million so'm. 80 million so'm ekan. 2012 kraskalari nima deymiz? Kraska ertaga bor. Aha. Salonlar. Bu probegi qancha bu? Lacetti. Probegi 2 kurik. Probegi 2 kurik ekan. Probegi 2 kurik ekan. Mana arqa holatlari, metan gaz, zapaska, damkarit ключ, hamma yog'i bor. Telefon nomerini hozir yana bitta mashina bor, keyin aytamiz. Ichlaring qizmay tursin. Narxi Narxi 80 million. 80 million. Bozor so'radim. Hozir variantga so'rab kelishadi. Qancha pul bilan variant so'radim? 20-25 million pul bo'lsa ham chiqarib beraman. 20-25 bo'lsa O'zimdan chiqib ketadi, banksiz. Yaxshi. Endi 80 degan bilan 80 emasda, bir 70 tepasi bitadimi tog'imiz? Narxga bo'lsa 70 dan tepasi aytadi. Variantga bo'lsa ozroq pul qo'shiladi. Shuni ham aytib qo'yaylik. Variantga bo'lsa ozroq qo'shiladi, tepa bo'ladi. 80. Tepa bo'ladi. Shunaqa. 80 deyapman, yana bo'lsa o'tgan. 70 o'ziga narx sanasa ketadimi? Cobalt yili necha edi? Cobalt yili. Aziz do'stlar, Metallica Sweet Cobalt. Cobalt avtomobili ko'rsatib o'tib ketamiz. Qiziqqanlarga Cobalt. Metan gaz Cobalt so'raganlar uchun Cobalt avtomobili. Cobalt avtomat ekan. Kraska tozami? Ha, oldi kilochasida bitta petna bor, qolgan joyi 100% toza. Oldi kirolada bitta petna bor, qolgan joyi 100% toza deyapti. Mana metan gaz, zapaska, damkarit ключ, avtomat korobka ekan, hamma yog'i bor. Narxi-chi buni? Narxi 108 million. Buni narxi 108 million. Tip Tix 103 104 larga bitadi. Kelishamiz. Xudo xohlasa. Bu bank ham bo'laveradi bu. Bank ham bo'ladi, farq yo'q. Mashina bo'lsa, eskiroq mashina bo'lsa, Bitta, ikkita, uchta mashinani narxlarini aytdik. Hozir telefon nomerini aytamiz. Bu qancha dedik? 108 million, 108 million, 80 80 million. million, bu ham 108 million. Bu ham 108 million. Telefon nomerini ayting. 97lik 97lik 311 311 82 62. 82 62. Eskiroq Nexia 1 Nexia 2 bo'lsa ham barter qilib gaplashaveramiz. Uyda bor-ku. Hisoblayveramiz. Siz nomingizga hisoblayveramiz. Bizni nomimizni Ilhom tog'a kanali nomidan kelasizlar, kelishtirib gaplashib qolaveradi. Buni hozir birov kelib 100 ga ozroq anavi qilib, o'sha sal kechadi. Ha, naqd bo'lganda beraveramiz. Naqd bo'lganda. Naqd bo'lsa, sal teparoqda beraveradi. Sal kechadi. Yuzi sal teparoq bo'lsa. 97lik. 311. 311. 82 62. 62 aka. Cobalt, Lacetti, Nexia. Uchovi. Layklar bosamiz. Xo'p, aziz do'stlar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangda Akamiz kelishtirib chiqadi. Nexia 1. Ilhom aka kanal admini Ilhom bilan, abdashimiz bilan birga syomkadamiz bugun. Qarshi mashina bozorida. Краска qanday dedilar? Краска chaqa chuqa пятна lari, bunday udari ham xo'p, bir taraf полный краска ham emas. Шумка. Шумка lari bor. Eshiklarmi yo polni? Yo'q, Gaz bor. eshik, tom, потолок hammasi bor. Eshik, tom, потолок, hammasi. Gaz bor ekan. Motor qilinib, yaqingi пробег 2 ming bo'lgandan keyin motor qilingan. 45 dedingiz aka? 45 million savdosi bor, kelishtirib Qanday bozor? 38 qilib beriladi. 38 alohidamisan? Bo'ldi, aka. O, muammo yo'q aka, qilaveramiz syomka. Bumi? Hozir qilamiz. Qancha qilibdi bozor? 38 ga boribdi. Narx bo'lmaganicha akamiz bermabdilar. Ha, narx bo'lmagan, ha, yaxshi. 45 deyapman, kelishtirib beraman. Yaxshi. To'lashga yordam qilamizmi? Yordam qilamiz. Telefon nomerini Joyi yordam qilamiz. Bo'lib to'lashga, bank qilib berishga, bir oy nasiyasi ham mayli. Yordam qilamiz. Telefon nomerini aytasizmi? 91lik 91lik 451 50 07. 451 50 07. Nexia birga qiziqqanlarga Jonibek aka. Jonibek aka chiqaverasiz. Ilhom, bu yoqda ham bitta bor ekan, tushiraveraylik. Nexia 2 bor ekan akamiz. Aka, yili nechi buni? 2009 Nexia 2 so'raganlarga. Necha ekan aka buni? 2009 aka, Ilhom. 2006. Ham бирка lari. Metan gaz bor ekan. Mana ko'rishinglar mumkin. Ha, savollari. Salon простой ekan. Пробег i nechta bo'lgan aka? Пробег chasi 3 bo'lgan ekan. Пробег i qanday aka buni? Mana shu tomon tinch emas. Voy, bu metan gaz. Mana. 36 million akalar, 2009. Bo'lish, ha, 36 Metan million. gazlari qo'yilgan. Xo'p, gidravlika, motorlari qilingan. Agar xarajat bo'lmasa, zo'r mashina bo'lsa, narxi chiqib yaxshi 36 millionga 36 olsanglar, maza millionga. qilmasanglar bo'ladi. 36 ga ham yaxshi narx akalar. 2009. Endi faqat naqdga ham yo bo'lib to'lashga ham qo'ya olamizmi? Naqdga. 30 million chiqib qoldi, bir 6 million bir oy kutib tura olamizmi? 6 millionni bir oy kutib turamiz deyapti. Telefon raqami aka? 91lik. 91lik. 971. 471. 40 03. 40 03. Akalar, telefon qilib savdo. Aloqaga chiqaverasizlar. 9 36 million mana aka. Narxlar tushib ketdi, sinib ketdi deydigan joydan. Narx sinib ketdi. Бутылка singandek sinib ketdi. Mayli, mayli, ko'rsataman. Necha ekan aka? Бордовый rangda. Bestmi bu, best emas, bu Porsche. Baquvvat motor. 2006 Best. Бордовый 2006. Metan gazlari bor ekan. Mana salon holatlari. Motorlarga xarajat yo'qmi ular odamga? Xarajatlari yo'q. Motorda xarajatlari yo'q deyapti egasi. Tepada mana bunaqa shoxlari bor. Turkka yaqinlashib turar ekan. Turkurukka? Стойка larda nima gap? Butunmi? Стойка lar. Стойка lar заводской. Краска lar topiladi, ha? Mana shu eshigida bor, mana shu kirildida bor. Mana shu eshikka bilan akalar, mana shu joylariga краска. Boshqa joyda ichiga o'tmagan. Krilada bor ekan. Xo'p, necha muddat berasiz? 33 million deyapmiz, kelishtiramiz. 2006 akalar, 33 million kam bor. Nasib bo'lsa 2006 ni 25 millionga beraveramiz, xudo xohlasa. Naqdiga. Oz mos. Naqd pul bilan kelsin. Oz mos. Ko'p emas, ozroq. Ozini xudo to'ldiradi, beraveraman deng, qani nima Срочный ga degan. sotilyapti. Срочный ga. Срочный ga sotilyapti. Срочный ga beradi. Gap yo'q akalar, 2006, 25 millionga ozgina qo'shasizlar, akamizdan so'raverasizlar. Pul zarur ekan. Akamiz 25 o'zlari millionga. dehqon, chiroyli narxda qilib beraveraman, срочно sotaman deyaptilar. Telefon nomerini ayting. Vikipga bo'lib to'lash degan narsa Yo'q, faqat naqd. Pul zarur ekan. Telefon raqami aka? 90lik. 90lik. Oh. 602 602 29 29 21. 21. 21 akalar, telefon qilib bemalol savdosini. Savdosini qilib gaplashib olaverasizlar. Pul zarur, 25 millionga savdo qilib qo'ydik. Aloqaga chiqaverasizlar. Nexia 3. Ilhom. Nexia 3 egasi yo'q ekan. Ha, tushiring dedim. Tushiring degani yo'q. Bu 2015. 15. Avtomat emas, Mexanik. Mexanik. Qancha yurgan? 233. Aziz do'stlar, 2015 Cobalt mexanika eksport variant, пробег i 233. 233 bo'libdi. Краска qanday? Краска крыло, nima крыло si, old крыло. Крыло, oldi крыло da bor, motorlarda chiqimi yo'q. Motor yo'q, ходовой hamma. Motor, ходовой, hamma yog'i joy joyida. Yaxshi. Mashinamiz ikkinchi pastda mexanika varianti ekan, чехол lari qilingan, rezinlari tashlangan, пробег o'zini halol пробег i deyishdi. Шумка yo'qmi, Ilhom? Yo'q, краска lari aytib o'tishdi, eshik qismi, ha, краска lar. Ha, eshik qismi. Yo'q. Крыло, крыло, Ha, o'ng tomon крыло ga. Крыло da bor ekan. Bor ekan. Xo'p, avizlari bor, gaz propan ekan. Ha, bizlari bor ekan. Motorli xarajat yo'q deyishdi, hamma narsa xarajat qilingan ekan. Nechi pulda turingiz aka? 105 deymiz. 105, xudo xohlasa kami ham bor, ha? 105 million. 2015 ida. 2015. 5 105. Nechi pul qildi bozor? Hozir har xil 95, 96. Bozor bir 90. ko'ring aka, o'zi dehqon tirikchilik. Dehqon. Dehqon, ha? Bozor bir ko'ring, endi 95 ga so'raganda balki narsaligini berib yuboramiz. Bozor bir ko'ring, mabodo endi sotilsinda qaytib qolsa 95 ga narsa emas berib yuboramiz, ha? Obunachilar telefon qilsa. Ilhom aka, Ilhom 2015 tog'a akalar, kanali. 95 millionda nasib bo'lsa, mana Ilhom tog'a kanalidan yoki Ilhom aka kanalidan chiqdim desanglar berib yuborishadi. Telefon nomerini ayting. Qilamizmi? Bo'lib to'lashga. Bo'lib to'lash. 50-60 million balki sizga zarurdir. O'sha joy zarur joyini bersada qolgan 2-3 oyga to'g'ri keladi. Telefon beramiz, telefon. 91lik. 91lik. 223 223 23 23 91. 91 akalar, telefon qilib savdo. 23 91. Charchamay aka, sog' bo'ling. Telefon qilaverasizlar. Ilhom aka. Aziz do'stlar, shuning bilan videoga yakun yasaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qarshi Nasaf mashina bozorida. Layklar bosamiz. Sog' bo'lasizlar.